Bu darsligimizda angliyskiy воротникni bitta tugmaligini o'rganamiz. Bu yoqamiz ham o'ziga yarasha juda ham chiroyli ko'rinishda. Bungacha 2 tugmalik angliyskiy воротникni ham men sizlarga ko'rsatib berganman. Bu darslikni ko'pchilik foydalangan va o'zimizga minnatdorchilik bilan yozib, albatta yana bir tugmalik yoqadan ko'rsatib bering deb iltimos qilishgan. Shuning uchun men bu darslikni tayyorladim sizlar uchun. Albatta darslikni to'liq ko'rib, o'zingiz fikringizni keyin yozib qoldirasiz. Andozadan foydalanib albatta tikib ko'rishni sizga tavsiya qilaman. Bu yoqamiz ko'rib turganingizdek kengroq olingan angliyskiy воротник yoqani yuqori qismidan kengroq qilingan. Shunisi bilan farqli. Angliyskiy воротникlarning turlari juda ham ko'p. Uchlari yoylashtirilgan, kichikroq olingan, kengroq olingan, 2 tugmalik, 1 tugmalik. Shuning uchun bu ham o'ziga yarasha chiroyli ko'rinishda. Albatta qaytarib ko'rishga harakat qiling. Men har doimgidek Maryams metodi bilan tayyorlangan asos oldi va orqa andozalarimizdan foydalanaman. Birinchi bo'lib, oldi asos andozamizni o'rtasiga bitta tugma haqqi uchun 4 sm xuddi shunday zahot haqqini qo'shib olyapman. Bel chizig'imizdan yuqoriga bo'yin aylanamizni boshlangan nuqtasidan boshlab, xuddi shunaqa ko'z qilib, ya'ni perpendikulyar qilib chizib oldim va mana shu chizig'imizga burchak liniyakani qo'yib, yuqorisini 11, pastini 12 sm qilib chizdim. Burchaklarni 3 sm dan qilib chizdim. Yoqani tugallangan qismini mana ko'rib turibsiz. Keng bo'lgan yoqani pastki tarafi. Ana shu 12 sm qilib chizgan joyimdan aynan belga qaratib biz tutashtirishimiz kerak. Yoqalarimizni yana ham bu yerda tushunarli bo'lish uchun ko'rsatyapman. Demak, 12 sm o'tgan joyimizdan burchakka, ya'ni belga tutashtirib qo'ydim. Endi orqa andozamizni olamiz, yelkalarni xuddi shunday qilib qo'yib olib, bo'yin o'yindig'ini o'lchaymiz. Yuqoriga 10 sm ko'taryapman. 10 sm bo'lgani uchun menda, demak, yoqani pastlarini 9 sm dan oralig'ini 3 sm ochib chizib olyapman. Yoqamizni yuqori qismini asosini chizyapman. Asos eni 12 sm. Albatta sizda ham xuddi shunaqa bo'lishi kerak. Asosini 12 sm chizib, orqa bo'yin o'yindiqqa stoyka chizamiz. Stoykamizni balandligi 2 sm. Qolgan yoqamizni 4 bo'lakka xuddi shunday men bo'lgandek bo'lib raqamlab olasiz. Stoyka yoqalarimizni ajratib, orasini 1 sm dan ochdim. Bu oralig'ini 0,5 sm dan ochsangiz ham bo'ladi. Xuddi shunaqa yoqalari bo'yinga yana ham yopishibroq tursin desangiz, xohlasangiz 0,5 sm dan ochsangiz ham bo'ladi. Men 1 sm dan ochdim, yoqalari yana ham pastga tushibroq turadi. Hamma o'zini xohlagan ixtiyorida ochishi mumkin. Ya'ni 0,5 ham to'g'ri, 1 sm dan ochsangiz ham to'g'ri bo'ladi. Yoqalarni enini men ko'rsatib o'tgandek albatta qilishingiz kerak bo'ladi. Tayyor ochib olgan yoqalarimiz ustidan plyonkani qo'ydim va yangi yoqa formasini ko'chirib olyapman. Yangi yoqa formasini chizib, orqa o'rtasini albatta belgilab oldim. Shu bilan bizni angliyskiy yoqamiz tayyor bo'ldi. Stoyka воротниgiga albatta qo'shib tikilishi kerak bo'ladi. Mana shu stoyka yoqasi bo'yicha juda ham bizga ko'p savollarni berishadi. Har doim siz andozalaringizda yoqalarda stoyka yoqani qo'shib ko'rsatasiz deydi. Albatta stoyka yoqa bilan tikilganda yoqalar juda ham chiroyli turadi. Shuning uchun sizga ham albatta tavsiya qilaman, qanday ko'rsatgan bo'lsam, xuddi shunday qilib andozani tayyorlab stoyka yoqasi bilan birga tikib ko'ring. Shunda sizning angliyskiy воротниklaringiz qanchalik darajada bejirim, chiroyli bo'lib turishini o'zingiz ko'rasiz. Mana bu darsligimizda biz siz bilan angliyskiy воротникning bitta tugmaligini to'liq o'rganib oldik. Sizda yoqalar bo'yicha yana muammo bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin. Maryams Akademiya onlayn darsliklarida juda ham ko'p klassik yoqalarni modellashtiramiz. Agar siz mana shu kurslarda o'qishni xohlasangiz, albatta plyus qoldiring. Biz sizga to'liq ma'lumotlarni yuboramiz. Mana shunday foydali videolarni yo'qotib qo'ymaslik uchun Maryamsga obuna bo'lib, like bosishni unutmang. Albatta izohlarda o'zingizning fikringizni qoldiring.